Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Soliha xola o'z vaqtida maktabda, chorak asrdan ziyodroq vaqt mobaynida fizikadan dars berdi. Ham old farzandini oq yuvib, oq tarab ulg'aytirdi. Xolaning pensiyaga chiqqaniga ham 10 yildan oshib qoldi. Tez-tez bekorchidan hamma bezor, yoki bekor o'tirgandan ko'ra bekor ishla deb takrorlashni xush ko'radigan Soliha xola haliyam uyda bichish tikish bilan mashg'ul. Ko'p sonli nevaralar, aynan mehribon buvijonlari, oddiy matolardan juda chiroyli, xorijnikidan o'tsa o'tadigan, ammo siri qolishmaydigan liboslarda yurishadi. Ayni paytda xola ko'z oynagini burni ustiga qo'yib olgancha erinmasdan gazeta, jurnal, kitob o'qiydi. Televizorning yoniga esa asosan yangiliklar bo'ladigan paytda yaqinroq borib o'tirib oladi. Xola nimagadir achchiq ichakdek cho'zilib ketadigan seriallarni yoqtirmaydi. Buning o'rniga bir nima o'qiganim ma'qul deydi ochiqdan ochiq. Xolaning yoshi 70 ni qoralab qolgan, ammo yuzidan nur yog'ilib turadigandek tuyuladigan, yoshiga nisbatan ancha yosh ko'rinadigan bu tinib-tinchimas onaxonni mahalladagi yoshlar ham nimagadir buvijon deb ayta olishmaydi. Onaxon hamma uchun xola bo'lib qolgan. Albatta, Soliha xola haqida ko'p yozishimiz, u kishining ajabtovur fe'li xususida xo'p gapirishimiz mumkin edi. Ammo bu haqda fursat topilganda bafurcha gurunglashishni rejalashtirib qo'yganimiz holda, yaqinda aynan xolamiz bilan bog'liq mahallamizda ham ancha bahs-munozaralarga sabab bo'lgan bir voqeaning muxtasar bayoniga to'xtalsak. Xullas, Soliha xola 3 o'g'lini uylantirgan, 2 qizini turmushga chiqargan. O'zi katta o'g'li bilan mahallamizdagi hovlida istiqomat qiladi. Nihoyat universitetni tugallab, ilmiy ish qilayotgan kenja o'g'il Azimjon ham uylandi. Obro'li xonadonning to'yida butun mahalla ahli ishtirok etdi. Tabiiyki, to'yda butun rasm-rusumlarga rioya qilindi. To'ydan keyin kelin-kuyov begona nigohlardan xoliroq holda chilla muddatini ham o'tab bo'lishdi. Shunday kunlarning birida yosh kelin-kuyovni yaqin qarindoshlardan biri mehmonga chorlab qoldi. Soliha xola o'g'li bilan kenja kelinini shu xonadonga boshlab borishi lozim edi. Hovlida shirinliklar va pishiriqlar solingan, ikki tog'orani katta-katta dasturxonlarga o'rayotgan Soliha xolaga ichkaridan "Assalomu alaykum" nim egilinqirab salom bergan holda ildam chiqib kelgan kelini Nigora ko'maklasha boshladi. Salomga alik olgan qaynona mamnun tarzda 40 kunlik kelinchakning chaqqon harakatlarini kuzatarkan to'satdan "Kelin, hali kiyinib ulgurmadingizmi?" deb so'radi muloyimlik bilan. Nigora qizarinqiradi va uyalibgina ustidagi odmiroq ko'ylakka ishora qilgan bo'ldi. "Shunda borsammi?" degandim onajon. Soliha xola diqqat bilan keliniga qaradi. "Bo'yam yaxshi qizim, o'zingizga yarashib turibdi." Shu mahal ichkaridan chiqib kelgan va gap so'zlarning bir qismini eshitib qolgan Azimjon oraga qo'shildi. "Yosh kelinchakning kamtarinroq kiyingani ma'qulda, to'g'rimi oyi? Yaxshi ko'z bor, yomon ko'z bor." Xola o'g'liga jilmayib qaradi. "Bu gaping to'g'ri bolam, lekin chumchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydi degan gaplar ham bor." Azimjon onasiga ajablanib qaradi. "Tushunmadim." Soliha xola kulimsiradi. "Xudoga shukr, mening kelinim 9 yil maktabda, 3 yil kollejda, 4 yil bakalavrlikda, 2 yil magistrlikda o'qigan. Shunday o'qigan bilgan kelinim mehmondorchilikka qimmat, yaltiroq ko'ylaklarda emas, o'ziga yarashgan zamonaviy kiyimlarda borsa, nur ustiga nur bo'larov." Azimjon kulib yubordi. "Oyi, shuncha o'qigani kamday, keliningiz hali aspiranturada ham o'qisammi deb turibdi-yu. Lekin buni sizga aytishga jur'at qilolmay." Soliha xola o'g'lining gapini bo'ldi. "O'qisin, zamon o'qiganniki." Kuyov rafiqasiga g'urur bilan boqdi. "Ana ko'rdingmi, oyijonimiz qarshilik qilmaydilar demaganmidim." Qaynona endi keliniga mehr bilan boqdi.
ilm olishga havasingiz bor ekan, men buni qo'limdan kelgancha qo'llab-quvvatlayman qizim. Bemalol aspiranturangizga kiravering. O'ylanmang. Farzandlaringizga o'zim qarab turaman. Qaynona uyalinqirab bosh ekkan keliniga jilmayib qarab qo'ydi-da o'g'liga yuzlandi. Sen borib mashinani tayyorlab turchi. Biz Nigoraxon bilan ikki og'iz gapimiz bor. Xo'p, oyijon, xo'p. O'g'lining hovli adog'idagi garaj tomon ketayotganini ko'rgan qaynona past ovozda kelinidan so'radi. Nigoraxon, eskilarda onangni otangga bepardoz ko'rsatma degan naql bor. Pardoz andozingiz sal maromiga yetmaganmi deyman-da. Hijolatdan yuzlari olov bo'lib ketgan kelinchak darhol bosh egdi va ming istihola bilan "Ano, menga qaynonalarga kosmetika yoqmaydi deyishgandi", deya oldi arang. Soliha xola piq etib kulib yubordi. "Nima? Qaynonalar ayol emasmi? Yo ular bir paytlar yosh bo'lganini unutib qo'yishganmi?" "Gapning qisqasi qizim, mening fikrimcha ayol kishi hammadan go'zal bo'lishi kerak. Ayniqsa uyda, juft halolining yonida." Soliha xola boshchiligida kelin kuyov mehmondorchilikka mo'ljaldan sal ertaroq otlanishdi. Xola mashinani katta supermarket do'koni yonida to'xtatdi-da, o'g'liga qaradi. "Hali vaqtimiz bor. Do'kon aylanish yoshlarga yarashadi. Men mashinada o'tira turaman. Sizlar bir tomosha qilib kelinglar." Darvoqa, Soliha xola kelinining qaynonalar kosmetikani yomon ko'rishadi degan gaplaridan so'ng pardoz andoz buyumlarning kattagina qismini uyda qoldirib kelganligini allaqachon fahmlab olgan edi. Shu sababli uydan chiqish oldidan o'g'liga shipshidi. "Kelinga u bu narsa sovg'a qilsang yaxshi bo'lardi. Har qalay, bugun er-xotin sifatida birinchi marta ko'chaga chiqishlaring." Soliha xola zukko kelini o'ziga nima tanlashini to'g'ri fahmlagandi. Aynan shu do'kon yonida mahalladosh ayollardan ba'zilari Soliha xolani ko'rib qolishadi va darhol kelib salom berishadi. Gapdan gap chiqib, xola g'urur bilan o'g'li va qizi, "Ha, xola kelinim demaydi, qizim deydi." Do'konga kirib ketganini aytadi. Shunda keksaroq ayollardan biri lab tishlaydi va boshini sarak-sarak qilgan ko'yi, "Soliha, bu ahvolda keliningizni erkalatib yubormasmikansiz?" deydi. Bu e'tirozga javoban xola miyig'ida iljayadi va ishonch bilan deydi, "Mening qizim o'qigan bilgan, oq-qorani tanigan, ehtimolki ba'zi narsalarni bizga qaraganda ham yaxshiroq tushungan qiz. Bir so'z bilan aytganda zamonaviy kelinchak. Endi zamon shularniki. Men qizimning yana o'qishini, ilm qilishini, hayotdan o'z o'rnini topishini, doim intilib, harakat qilib yashashini istayman. Xo'sh, nega endi mening qizimdan katta olim, katta davlat arbobi chiqmasligi kerak ekan? Nega endi men shunday oqila qizimni to'rt devor ichida saqlashim kerak ekan? Hali ko'rasizlar, mening kelinim, yo bo'lmasa sizning keliningiz, kelajakda misol uchun Tansu Chiller erishgan darajaga ham erishadi. Shunday emasmi?" Mahalla ayollari indamay ortga qaytishdi-yu, keyin yo'l bo'yi o'zaro bahslashib kelishdi. Kimlardir Soliha xolaning gaplarini ma'qullasa, kimlardir butunlay inkor qilar. Jumladan, kelin eng avvalo qaynona qaynotasining xizmatini qilsin. Ilmga balo bormi? Deyishardi ishonch bilan. Bu orada esa Soliha xola to'lib toshib, tinmay iljayib qo'yayotgan kenjatoyi Azimjon va baxtiyorlikdan ko'zlari chaqnayotgan kelini, to'g'rirog'i qizi Nigora bilan mehmondorchilikka bormoqdaydi.